musofir holatda agar bir kishi ro'za tutib turib keyin jimo qilib qo'ysa shuni hukmi nima bo'ladi e, ya'ni masalan ma'lumki bitta odam qasddan ro'zasini ochib qo'ysa nima qilish kerak kafforat berish kerak oltmish kun ro'za tutish kerak yoki bo'lmasa e, jimo qilib ochib qo'ysa ya'ni endi bitta odam musofirlik kunida ramazonda ro'za tutdi lekin buzib qo'ydi yarim kunni borib yarim kunga kelib buzib qo'ydi jimo qilib buzib qo'ydi ro'zasini endi nima deymiz bu odam ham kafolat berami hozir aytilyaptiki agar kishi musofir bo'lsa qasr qilib namoz o'qiydimi bilamiz u safari qanaqa safar bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi niyatda bir yaxshilik uchun safar qilganmi yomonlik uchun nima muhim emas qanaqa niyatda qilinishidan qat'iy nazar ramazon kunduzida uni nima qiladi ro'za tutishligi yoki tutmasligi ixtiyoriy bo'ladi mana bunga kitob sunnat ijmo dalil balki hatto ba'zi ulamolar ro'za tutmasligi kerak ro'za joiz bo'lmaydi deganlar ham bor endi to'g'ri de bu narsa aslida sahih mazhab emas lekin shu darajada demoqchida ruxsat bor musofirga ho'p endi o'sha qur'on sunnatda ro'za safarda tutmasa bo'ladi degan dalillar yeb ichibmi jimo qilibmi buzib qo'yishligini ajratmagan ya'ni xohlagan kayfiyatda buzib qo'ysa ham u unga ixtiyor masalan yeyish uchun buzadimi demoqchi safarna ro'zasini ichish uchun buzadimi shahvat qo'zib ketib xotini bilan qo'shilish uchun buzadimi farqi yo'q hamma ana shu narsalarni qilsa bo'ladi buni farqi yo'q va ana shu paytda demak o'sha jimo qilib qo'ysa safarda bitta odam unga hech narsa lozim bo'lmaydi faqat qazo tutib beradida o'sha kunni qazosini boshqa kun tutib beradi balki bundanda hattoki mubolag'alik darajadagi masala shuki agar bir odam aytdilik safarda ro'za tutib yurgan bo'lsa ham ro'zasini buzib qo'ysa ham deyapti yuqorida nimani gapirdi o'zi tutmasada ovqat uchunmi shahvat uchunmi endi aytaylik tutgandan keyin buzib qo'ysa ham deyapti ro'zasi buziladi xolos unga kaforat yo'q yuk. yuqoridagi kayfiyatda agarchi qo'shilgan bo'lsa ham chunki bu odam o'zi jimoga azmi qaror qilgan zahoti yo'q iftor qilganlikka azmi qaror qilgan bo'ladi shunga binoa nima bu odamni haqqida muboh bo'lib ketadida iftor qilishlik yani va uni o'sha jimosi ro'zada bo'ldi deyilmaydi shuning uchun ham deyapti u o'zi safarda men hozir ro'zamni ochaman deganda ochilib ketadida jimo uchun ochadimi ovqat uchun ochadimi farqi yo'q